Bu videoda pensiya jamgarmasidan olayotgan nafakangizga icra idoralari yoki qarz undirish agentlikleri tomonidan noqonuniy aralashuvlar, hisoblaringizni muzlatib qo'yishlari va asossiz foizlar talab qilishlari kabi muammolardan qanday himoyalanishni batafsil o'rganamiz. Hukumatning nafaqa sho'rlarga bo'lgan bu adolatsiz munosabatiga jim qarab turishimiz kerakmi? Yo'q, aslo o'z huquqlaringizni bilish va ularni himoya qilish vaqti keldi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Men nafaqa huquqiga ixtisoslashgan huquqshunosman. Bugun siz bilan juda og'riqli va dolzarb mavzu haqida suhbatlashamiz. Bu mavzu ko'plab keksa avlod vakillarining tinchini buzayotgan, ularning hayotini azobga aylantirayotgan, hatto ba'zida umidsizlikka tushirayotgan bir muammodir. Har bir inson ayniqsa butun umrini el-yurt xizmatiga, oilasi farovonligiga bag'ishlagan, peshona teri bilan halol mehnat qilgan keksa kishilar o'z keksaligini tinch va osuda o'tkazishga haqlidir. Ular yoshligida zavod va fabrikalarda ter to'kdilar. Paksda dalalarida quyosh tigida ishladilar. Maktablarda ilm berdilar. Shifoxonalarda insonlar dardiga darmon bo'ldilar. Qurilishlarda shaharlarimizni bunyod etdilar. Ular mamlakatimiz taraqqiyotiga, bugungi kunimizga munosib hissa qo'shgan fidoyi insonlardir. Ularning mashaqqatli mehnati evaziga bugun biz shu yutuqlarga egamiz. Shuning uchun ham keksa avlodga chuqur hurmat va ehtirom bilan qarash bizning qonimizda, millatimiz mentalitetida bor. Bu nafaqat madaniy qadriyat, balki muqaddas burch hamdir. Ammo bugun nimalarni ko'rmoqdamiz? Ko'plab nafaqashorlarimiz pensiya jamg'armasidan oladigan bir hovuch nafaqalari, go'yo qanchalik katta summalarday ijro idoralari va turli qarz undirish agentliklari tomonidan agressiv, ba'zida esa ochiqdan ochiq noqonuniy usullar bilan ta'qib qilinayotganiga guvoh bo'lmoqdamiz. Sizningcha davlat o'z fuqarolariga, xususan butun umrini mehnatga bag'ishlagan keksalariga shunday munosabatda bo'lishi adolatdanmi? Qaysi sohaga umringni bag'ishlaganing gizni qanday qiyinchiliklarni boshdan kechirganingizni va bugungi kun muammolari haqidagi fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Sizning hikoyangiz boshqalar uchun ham namuna bo'ladi. Bizga nafaqat huquqiy, balki insoniy jihatdan ham yordam kerak. Sizning ovozingiz eshitilishi shart. Huquqiy yangiliklardan xabardor bo'lib turish, nafaqangizga oid har bir muhim o'zgarishdan boxabar bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bu sizning kelajagingiz uchun muhim sarmoyadir. Avvallari 20-30 yil oldin qarz muammosi vujudga kelsa, birinchi navbatda mahalla kattalari, oqsoqollar yordamga kelardi. Odamlar o'zaro ishonchga asoslangan munosabatlarda bo'lishardi. Biror kishi qiynalib qolsa, mahalla ko'makka shoshilardi. Qarzni qarzga yopishi emas, balki muammoning ildizini topib hal etishga harakat qilinardi. Qarzdorlik masalasi sudga, ijro idorasiga yetib borsa ham, nafaqaxo'rlar doimo himoya ostida bo'lgan, ularning uy-joyi yagona tirikchilik manbai bo'lgan nafaqasiga deyarli tegishmas edi. Jamiyatda keksalarning hurmati baland edi, ularning haqqiga daqsil kelishdan uyalishardi. Hatto qonun ham ularga nisbatan ancha yumshoqroq bo'lgan, ijtimoiy himoya mexanizmlari biroz bo'lsa da ishlagan. Ammo bugungi kunda ahvol tubdan o'zgardi. Globallashuv, bozor iqtisodiyoti sharoitida insoniy munosabatlar biroz ortga chekinib, hujjatlar, qog'ozlar, qonun moddalari va eng yomoni raqamlar ustunlik qilmoqda. Bugungi kunda ijro idoralari va qarz undirish agentliklarining harakatlari tobora shafqatsiz va ba'zan g'ayriqonuniy tus olmoqda. Ular ko'pincha nafaqaxo'rlarning yoshini, sog'ligini, ahvolini inobatga olmaydilar. Ularning asosiy maqsadi qarzni har qanday yo'l bilan undirish. Bu esa ko'pincha nafaqaxo'rlarning pensiya jamg'armasidan oladigan o'zgina nafaqasiga noqonuniy ravishda tegish, bank hisoblarini ogohlantirmasdan muzlatib qo'yish, asossiz va haddan tashqari yuqori foizlar, jarimalar talab qilish kabi qonunbuzarliklarga olib kelmoqda. Nafaqaxo'r qarzining borligidan beksabar bo'lishi mumkin.
Yoki kichik bir qarz ularning bilmagan holda katta summaga aylanib ketishi mumkin. Shu holatda sizning hisobingiz muzlatildi degan SMS xabar kelishi keksalarimizning yuragini orikib qo'yadi. Kimga murojaat qilishni bilmay, nima qilishni bilmay qoladilar. So'sh, aynan qaysi toifadagi nafaqashorlar bunday savf ostida birinchidan bir summadan iborat bo'lgan juda kam nafaqa oladiganlar, ular har bir tiyinga muhtoj bo'lishadi va ularning hisobidan kichik bir ushlab qolish ham ular uchun katta zarba bo'ladi. Ikkinchidan, raqamli savod sonligi past bo'lganlar. Ular internet bankingdan, mobil ilovalardan foydalana olmaydilar. Qog'ozdagi xabarlarni tushunishga qiynaladilar. Zamonaviy bank tizimining murakkab mexanizmlarini bilmaydilar. Uchinchidan, yolg'iz yashaydiganlar. Ularning yonida huquqiy maslahat beradigan yoki bankka borib muammosini hal qilishda yordam beradigan farzandlari yoki yaqinlari bo'lmasligi mumkin. To'rtinchidan, surunkali kasalliklarga chalinganlar. Ularning nafaqasi asosan dori darmonga ketadi va qarz undirish ularning sog'ligiga jiddiy zarar yetkazishi mumkin. Beshinchidan, qarindoshlari yoki do'stlari uchun kafillik berganlar. Ba'zan kafillikning qanday jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkinligini tushunmasdan turib, insoniylik yuzasidan kafillik berib qo'yadilar va asosiy qarzdor to'lovlarni to'lamaganida barcha yuk ularning zimmasiga tushadi. Oltinchidan, eskicha ma'lumotlarga tayanadiganlar. Ular qonunlar o'zgarganidan, yangi tartiblar joriy etilganidan beksabar bo'lishlari mumkin. Va nihoyat kommunal xizmatlar uchun qarz to'plaganlar. Bu qarzlar odatda kichik summadan boshlanadi, ammo vaqt o'tishi bilan jarimalar va foizlar hisobiga katta summaga aylanib ketadi. Keling, real hayotdan olingan ayrim misollarni ko'rib chiqaylik. Ular sayoli bo'lsa-da, minglab nafaqashorlarimizning dardini aks ettiradi. Misol uchun 81 yoshlik Sadicha opa, u 20 yildan ortiq boshlang'ich sinf o'qituvchisi bo'lib ishlagan 500 ming so'm atrofida nafaqa oladi. Uning yagona daromad manbai shu. 2 yil avval uylarda gaz hisoblagichlari o'zgarishi munosabati bilan gaz idorasida kichik bir muammo yuzaga kelgan. Yangi hisoblagich noto'g'ri ulangan bo'lgan va ortiqcha gaz sarfi ko'rsatilgan. Zadicha opa o'zining yoshligini inobatga olib, bu texnik masalani to'g'ri hal qila olmagan. Bir necha bor gaz idorasiga borib kelgan, lekin hech kim unga yordam bermagan. Oksir oqibat 10 ming so'mga yaqin bo'lgan kichik bir qarz 6 oydan keyin 100 ming so'mga, keyin esa 1 million so'mga aylanib ketgan. Bu summa afsuski Sadicha opaning nafaqasining 2 barobaridan ham ko'proq edi. Uning pensiya hisobi ijro idorasi tomonidan ogohlantirmasdan muzlatib qo'yilgan. Sadicha opa o'zining yagona tirikchilik manbasidan mahrum bo'lganini bilganida yuragi g'ash bo'lib uyalganidan qo'shnilarga ayta olmasdan necha kun yig'lagan. Qanday qilib yashayman endi degan savol uning miyasida aylanib yurardi. Bu holatda hatto bir tilim non sotib olishga ham pul qolmagan. Uzoqdan kelgan bir jiyani tasodifan xabar topib ishni sud orqali hal qilishga harakat qilgan, ammo sud jarayonlari hujjatbozlik Sadicha opa uchun tushunarsiz va og'ir kechgan. Uning bir umr halol ishlaganiga, birovning bir tiniga ham ko'zolaytirmaganiga qaramay, mana shu yoshida qarzga botganlikda ayblanishi uning joniga tekkan edi. Bu holat qanchadan qancha Sadicha opalarning boshidan o'tmoqda, ularning tinch keksaligini zulmatga aylantirmoqda. Yoki boshqa bir misol, 79 yoshli Sobir amaki 40 yil davomida katta bir zavodda temirchi bo'lib ishlagan, qo'llari qadoqqa to'lgan, yillar davomida mamlakatimiz iqtisodiyotiga o'z hissasini qo'shgan, 5 farzandini halol mehnat bilan katta qilgan. Bir kuni jiyaniga bankdan kredit olishda kafil bo'lgan. Jiyanining shaxsiy ishlari yurishmay, kreditni to'lay olmagach, bank ijro idorasiga murojaat qilgan. Endi ijro idorasi Sobir amakining nafaqasidan kredit qarzini undirishga harakat qilmoqda. Sobir amaki o'zi kredit olmagan, uning bu ishga aloqasi yo'q deb o'ylardi.
Ammo kafil bo'lishning huquqiy oqibatlarini to'liq tushunmaganligi sababli uning nafaqasining 50% ushlab qolinish arafasida turardi. Sobir amaki mahalla oqsoqollariga bordi, ular ham maslahat berishdan boshqa chorasi yo'qligini aytishdi. Qonun shunaqa amaki deyishdi. Ammo qanday qilib 40 yil halol ishlagan, butun umrini mehnatga baq ishlagan odamning keksaligini bunday azobga aylantirtirish mumkin? Sobir amaki kafil bo'lganiga pushaymon emas. Ammo bank va ijro idorasi u bilan mutlaqo insoniy munosabatda bo'lmay, shunchaki quruq hujjatlar va muddalar bilan javob berishlari uni ranjitgan edi. Nega men bilan gaplashishmaydi, ahvolimni tushunishmaydi deb ichidan o'tgan. Bu holat ham ko'plab insonlar hayotida uchraydigan chuqur alam va adolatsizlik hissini keltirib chiqargan vaziyatdir. Uchinchi misol, 75 yoshli Nazira buvi. U bir necha yil avval bankdan kichik bir kredit karta olgan edi, favqulodda holatlar uchun deb. Kartadan deyarli foydalanmagan. Ammo har yili karta uchun yillik xizmat haqi mavjudligini bilmasdi. Bank ham bu haqda aniq ogohlantirmagan. 3 yil o'tgach to'lanmagan yillik xizmat haqi ustiga jarimalar, so'ngra foiz ustiga foiz hisoblanib, kichikgina 100 ming so'mlik summa 3 million so'mga aylangan. Nazira buvi kutilmaganda uning nafaqasi bank tomonidan to'liq ushlab qolinganini bilgan. Bankka borganda ham unga hech kim insoniylik bilan tushuntirish berishga ulgurmagan. Shunchaki shartnomada bor deb javob berishgan. Nazira buvi esa yoshi ulug'ligi bo'yicha shartnomaning har bir bandini tushunib o'qishga qiynalgan. Bank sodimlariga ishongan edi. Endi esa u puldan qiynalib, hatto nabiralariga bir shirinlik olib berishga ham imkoni yo'q. Bu holatlar zamonaviy bank tizimlari va qonun qoidalari bilan tanish bo'lmagan, lekin halol hayot kechirgan keksalarimizning qanday qilib tuzoqqa tushib qolishini ko'rsatadi. Ular o'zlarining huquqiy himoyasizligini his qilib, jamiyat tomonidan tashlab qo'yilganday bo'ladilar. Bunday holatlar jamiyatimizning asosini tashkil etuvchi keksalarimizga nisbatan adolatsizlikdir. Ularga yordam berish, ularning huquqlarini himoya qilish har birimizning, ayniqsa davlatimizning burchidir. Keksalik inson umrining bahori emas, balki hikmat va tajriba davridir. Ularni qadrlash, ularga g'amxo'rlik qilish har qanday madaniyatli jamiyatning ustuvor vazifasi bo'lmogi lozim. Zero keksalarga hurmat ko'rsatilgan joyda fayz va baraka bo'ladi. Yoshlar ham kelajakda o'zlarini shu tarzda qadrlanishiga umid qila oladi. Siz ham shunday holatga tushganmisiz? Yoki atrofingizdagi biror keksa kishining nafaqasi ijro idoralari tomonidan asossiz ushlab qolinganiga guvoh bo'lganmisiz? Bu haqda bizga yozib qoldiring. Har bir izoh biz uchun qadrli va boshqalarga yordam berishga xizmat qiladi. Sizning hikoyangiz ko'plab boshqa insonlarning ko'zini ochishi mumkin. Shosh, bunday vaziyatdan qanday qilib chiqish mumkin? Qanday qilib o'z huquqlaringizni himoya qilish kerak? Birinchi va eng muhim qadam, vahimaga tushmang. Qarz undirish agentliklari yoki ijro idoralari sizni qo'rqitishga urinishi mumkin, ammo qonun har doim sizning tomoningizda bo'lishi mumkin. Vaziyatni xotirjamlik bilan tahlil qiling. Ikkinchi qadam, barcha hujjatlarni talab qiling. Sizga nisbatan qanday qarz mavjudligi, qarzning kelib chiqish sababi, uning summasi, hisoblangan foizlar va jarimalar haqidagi barcha ma'lumotlarni yozma shaklda talab qiling. Og'zaki gaplarga ishonmang. Ijro idorasidan qarorning nusxasini, qarzning hisob kitobini va uning qaysi asosda undirilayotganini ko'rsatuvchi barcha hujjatlarni oling. Agar hujjatlar berilmasa, bu allaqachon bir qonunbuzarlikdir. Uchinchi qadam, hisob kitoblarni tekshiring. Aksariyat hollarda qarz undirish agentliklari yoki banklar tomonidan hisoblangan foizlar va jarimalar qonuniy normalardan ancha oshib ketgan bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi qonunchiligida foiz stavkalari bo'yicha cheklovlar mavjud. Agar foizlar haddan tashqari yuqori bo'lsa, ularni kamaytirish uchun sudga murojaat qilish huquqingiz bor. Talab qilinayotgan summa har bir tiyingacha to'g'ri hisoblanganiga ishonch hosil qiling.
To'rtinchi qadam malakali huquqshunosga murojaat qiling. Ayniqsa nafaqa va qarz masalalariga ixtisoslashgan advokat sizning holatingizni to'g'ri baholab, sizga qanday yo'l tutishni ko'rsatishi mumkin. Huquqiy maslahat olishdan aslo cho'chimang. Advokat sizga ijro harakatlarini bekor qilish, qarz summasini kamaytirish yoki to'lov muddatini uzaytirishda yordam berishi mumkin. 5-qadam ijro qaroriga e'tiroz bildirish. Agar ijro idorasining qarori noqonuniy deb hisoblasangiz, siz yuqori turuvchi ijro organiga yoki to'g'ridan to'g'ri sudga shikoyat qilishingiz mumkin. Shikoyat arizangizda vaziyatni batafsil bayon eting va o'z talablaringizni asoslang. Bu sizning qonuniy haqingizdir. 6-qadam qonuniy cheklovlarni biling. O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga ko'ra nafaqadan ma'lum bir foizdan ortiq ushlab qolish mumkin emas. Odatda bu 50% oshmasligi kerak. Ba'zi turdagi qarzlar bo'yicha esa 20% ortiq ushlab qolinish mumkin emas. Eng muhimi, nafaqaxo'rning minimal yashash uchun zarur bo'lgan mablag'iga daqsil qilish mutlaqo taqiqlangan. Agar sizning butun nafaqangizni yoki uning katta qismini ushlab qolishga harakat qilishsa, bu noqonuniy hisoblanadi. 7-qadam mahalla qo'mitasiga murojaat qiling. Garchi mahalla ijro idorasi harakatlariga bevosita ta'sir ko'rsata olmasa-da, ular sizga ruhiy yordam berishi, vaziyatni o'rganishi va ba'zi hollarda bank yoki qarz undirish agentligi bilan muzokaralar olib borishda ko'maklashishi mumkin. Mahalla shuningdek bepul yuridik yordam ko'rsatadigan tashkilotlarga yo'naltirishi ham mumkin. 8-qadam moliyaviy savodsonligingizni oshiring. Har qanday bank shartnomasini imzolashdan oldin uni diqqat bilan o'qing. Tushunmagan joylaringizni bank xodimlaridan so'rang. Kommunal to'lovlar va kreditlar bo'yicha o'z vaqtida to'lovlarni amalga oshiring. Kvitansiyalarni saqlang. Bu kelajakda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan muammolarning oldini olishga yordam beradi. Nafaqaxo'rlarimiz tinch va osuda keksalik gashtini surishga haqli. Ularning peshona teri bilan topgan pullariga hech kim noqonuniy ko'z olaytira olmaydi. Har bir keksa inson davlatimizning e'tiborida bo'lishi va o'z huquqlari himoyalanganini his qilishi kerak. Bu har bir nafaqaxo'rning qonuniy haqqidir. Sizning nafaqangiz sizning umr bo'yi qilgan mehnatingizning mevasi, u sizning tinchligingiz va qusotirjamligingiz garovidir. Uni hech kim tortib olishga haqli emas. Endi aytingchi, aziz nafaqaxo'rlar, siz davlatimizning sizga bo'lgan g'amxo'rligidan rozi bo'la olasizmi? Qachonki sizning hayotiy zaruratingiz bo'lgan nafaqangizga bunday tahdidlar bo'lsa, bu savolga sizning javobingiz qanday? Izohlarda o'z fikringizni bildiring. Sizning har bir fikringiz, har bir hikoyangiz biz uchun qadrli.